Ko'rsating aka qo'zini. Kuch bermaydi-ku bu qo'zilar aka. Ko'rsating aka. Badanni qaranglar, qo'ydan ziyod bo'lib turibdi. Qo'ydan ziyod aka. Bo'g'ozligi ham Surxondaryoning Sariyosiyo qo'yi mana shunday bo'ladi aka. Gap yo'q. Mana Simjun variantidan aka. To'qli qo'ylarni ko'rsatgani aynan bugun biz Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani Jarariq mahallasiga Rustam akani xonadonlariga kelganmiz do'stlar. Aka, soni nechi bosh bulardi? Son aka 40 bosh aka. 40 Bir bosh. qo'lga sotaman aka. Bir 5 ta qo'lga. 10 taga ham dastlabki bor aka. Gap yo'q. Ushlagani aka, Ko'rsating aka qo'zini. kuch bermaydi-ku bu qo'zilar aka. Ko'rsating aka. Badanni qaranglar, qo'ydan ziyod bo'lib turibdi. Qo'ydan ziyod aka. Arashan deb, toza arashan deb sotmayman aka buni. Aha. Chatishgan arashan aka. Yeb Chatishgan. ichish sog'ligiga garantiya aka. Tishini ko'rsak bo'ladimi aka? Tish aka tish buzgan yo'q, qo'ydan ziyod aka lekin. Tishda turibdi hali do'stlar mana. Qo'ydan Badanni ziyod qaranglar. aka. Gap yo'q, mashalloh. Ushlashda o'zi qiyin bo'lyapti bu qo'zilarni ana. Bo'g'ozligiga nima deymiz aka bular? Bo'g'ozligiga 100% aka. Tug'masa Aha. qo'zisi ham bor aka. Xo'p, qaysi Qochib oyga ketgan tug'ish aka. mo'ljallanyapti? Xudo xohlasa fevral deb oxirigacha tug'ib bo'lishi kerak aka. Fevralda oxirigacha. Shunday aka. Bir Qo'ydan joydan ziyodda aka. 5 ta 10 ta olganga ham dastlabki qilib beraman. Buni oxirini mayda chuyda qilmang aka bugun 40 43 chiqaryapti aka. YouTube'da ko'ryapmiz aka. 3 million 800 mingdan dastlabki qilib beraman. Bir joyga olganga. Gap yo'q mana 3 million 800 dan bir joyga dastlabki ichida bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqishinglar mumkin. Mana akamiz yana bittasini ushladilar. Mana aka. Badanni qaranglar mana. Simjun variant shunday bo'ladi aka. Simjun Hali tish yorgani yo'q aka. toza hisori mana. Qo'y qilaman, baraka topaman deganlar uchun do'stlar mana. Bo'g'ozligi ham Surxondaryoning Sariyosiyo qo'yi mana shunday bo'ladi aka. Gap yo'q. Mana Simjun variantidan aka. Mashalloh. Hammasi o'zi to'lab jo'naydigan variantidan buni agregatda boyagi qilliq bilan olishni kerak emas, Hojati o'zi yo'q to'lab uni. jo'naydi aka bu. Donaga ham sotiladi, optimga bir joyga olganga 3 million 800 dan baraka do'stlar, ketdi mana.